Yaxshiyam turdim, choy olib. Ovqat oldimchi yo'q. Voy. Mana qayerdan chaldi? Pullar qayerdan chaldi? O'zi 37 dollar bo'lsa. Qani nechta stak ekan? 1, voy. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8 dollar, 8800 dollar. Qachon keldi bu? Voy, darvoza nega? Oltin. Voy. Laki yigiti, bu yerda nima qilyapsan? Ha? Man sari yaxshi ko'rib qoldim, sarini. Men sen bilan birga yashamoqchiman. Yo'q, men sen bilan yashamayman. Mani sandig'imda nima bor? Unda stop, stop. Dema, buni oxirida ochasan. Bundan oxirida ochasan. Bundan oxirida ochasan, dema. Hop, pullarni nega berding? Anaqa sani ko'rib qoldim. Ha, man ochma deydi bu. Baribir ochchimi? Uzr, men seni ko'rmadim, men ham seni ko'r. Bu sen ham buni ko'rmading, men ham buni ko'rmadim. Ketdim. Oy, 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 ketdim, oy, ketdim. Bunlaring kerak emas, bu men bu. Multimilliarder bo'ldim. Azmin, azmin. Sen qisib turing. Sen qisib turingmi? Sen Qo'yma. O'ldiraman hammasini. Qo'yib ketaman, qo'yib ketaman. 10 milliard dollarmi bu yerda? Sandig'imda ham sig'maydi-ku. Oh my God, men bo'lib ketdim уже. Oh. Bitta sandiqda ham sig'maydi bular. Kechasiz. Va men boyib ketdim do'stlar. O, lekin menda oltin anaqa lucky sigil yaxshi ekan. Men yomon deb o'ylagandim. Lucky sigil hozir kutib tur. Hop, hop. Ha, ketib qolaman. Ketma. Ketmaman. Ketmayman, hazillashdim. Oho, do'stlar, yetmaydi. Sala, Pulni tashlayapman, pulni. Ha, tezroq bo'l. Sanga pul, bitta pul beraman. Ochini tashlayapsanmi? Hazillashdim, hazil. Ha, endi xudochi beraman. Yana bitta qisib o'tirsa. Yaxshi. Sen bo'pti, men ketdim, borib ketdim. Qo'ydi. Yaxshi qildi, do'stlar. Do'stlar, sizlar bilan salom alaykum. Hamma salomatlar, man rektorman. Bugun qanaqadir vachizitr bizga izzatiyilsiz narsa sovg'a qilding-ku. Binis boshlab san meni sovg'a qilding-ku, mana seni bitta narsa. Do'stlar, hozir Mah, shuni yetadi senga. Shu xolosmi? A shu xolosda nima qilasan unda? Anaqa saratga. Voy, nima bo'ldi do'stlar, nimagadir Ey, kerak menga. Qanaqadir yaxshi. Do'stlar, bu kompyuterda emas, mod. Lekin kompyuterda Bu uxlash kerak, Seni xarita man chetdim uxlayman. Uxlayaptim agar nimagadir. Pullarni ko'rib. O'tirdim, xudo shukur. To'g'ri, man boyib ketdim. iPhone olaman. Shu pulga iPhone olaman. Qotyaptim agar shuncha pulga. Milliarderlar ham multimilliarder bo'lib ketdim-ku. Ketdim mana iroq qotyapti. Hop, hop. Qochish edi. Ana. Creeper. Creeper faqat mani oldimda tema. Hozir zo'r. Ey. Stop. Ha. Ana magazin bizda yangi magazin ochilgan. Telefonlar magazini. Voy, mototsikl. Wow, choptiramiz. Iltimos qotmaydi. O'lsin, iltimos shuni quyoshda chiqaraman. Ham tinmayman. Bu olsam bo'lmaydi. Qilaman. Qalach. O'laman hozir do'stlar mana. Dastda. Qalach olsam bo'lmaydimi shunda? Qalach ovol dedim. Minecraft qotyapti. Qilich kerak emas. Kreativ o'tmayman. Qalach. Uyimda qilich yo'q. Of, bechim. Voy, o'ldi mana. Uyimda qilich bormi o'zi? Na, ko'rdingmi, uyimda qilich yo'q. Nega anaqa deyman? Nega? Ketdim. Uraman. Ha. Ne to'xtab tur. Qisib tursan. Ko'rdim, xafa qilgan lekin. Uzoqdan qanday gapiryapsan san? Ocha, shu 200 dollarga 2,5 yil 2,5 dollarga shu hamma do'konni sotib yuboring. Mayli, aka. A, tura qoling siz. Ani pullarni oling-da. Oling shu pullarni. Hozir olaman. Oling. Hamma shu do'konlarni hamma telefonni olib tur. Bitta qoldirsin kerak. Bittasi uni telefon. Shu telefon sizga sovg'a. Orqasiga telefonni. Shu gapimni ishonarmisiz? Tura qoling, o'zingiz telefon. Mana pulni ham bering-da. O'zingiz yangi telefon olasiz. Endi qo'yaman, boring endi. Bu manga, bu do'kon manga. Ana. Ivanchi. Kelinglar, kelinglar, bizda yangi do'kon bor, kelinglar. Divanlar qo'y. Divan kerak emas. Uyim o'zimni uyimda. Qo'shni kirib beray. Oho, bizim olib ketamiz. Xo'p, hammaga salom. Har do'stlar. Bugungi shunaqa narsalardan ibrat bo'ldi. Latif Dizel menga shunaqa devor qo'yib sandiqda boylik berdi. Keyin man anu magazinda xo'jayini bo'ldim. Hammaga xayr. Yangi video ko'rmoqchi bo'lsanglar, 1000 ta like yig'inglar. Inshaalloh biz 100 ta obunachiga 100 ta obunachiga erishamiz. Xudo xohlasa inshaalloh. Hammaga xayr. Hammaga xayr.